Shuhrat Shoymardonovning kaltaklangani to'g'risida ozodlikka xabar bergan o'qituvchining aytishicha, voqea 19-oktyabr kuni ertalab Balxiya qishlog'ida sodir bo'lgan. Maktabda ishlaymanda, mana yotchiman. Oliy ma'lumot, tarix tugatgan mana aka. Bugun ertalab bunday voqea bo'ldi Sadirnaga. Yig'ilishda hokim chaqirgan aka, men bordim. Soat 9:00 atrofi edi. Bajarmagan, bajargan firma hammasini chaqirilgan. Bordik. Hamma navbat-navbat so'rayverdi, bayaqa o'tkel qarzdorlik bo'yicha muncha pul olib kelasan, muncha paxta olib kelasan, masalan 100 kilo paxta olib kelaman deganda 100 kiloni ko'tinglar. Sen 100 kilo emas, 200 kilo, 300 kilo olib kelasan. Fermerlarga navbatmani buruz bosilaverdi hokim tomonidan. Ana undan keyin navbat menga keldi. Navbat kelganda men orqada edim. Ey, mana yo chiqib ketyapti, kunta bex kelib hokim chaqirdi. Ana shunday haqorat qilib, shunday bex kelib, shunday deb so'kib chaqirdim. Men bordim oldiga. Sen nima qilasan dedi. Men nima deyman deganini bilaman. Keldi da kelgandan urdi da meni. Avval burmushdi kimga kelgan paytim jag'imdab qo'yib oldi. Kim gandiraklab o'tirdim. Keyin mana pechat dedim, mana yer dedim, qol yering ham kerak emas, boshqa narsa ham kerak emas. Menga bunday haqorat birinchi marta bo'layotgan yo'q. O'tgan chorshanbamizni eshitamikim kechasi chorshanba o'tadigan ham shunday bo'ldi, shunday voqea bo'ldi. Shunda ham tetib tayyor edim men. Dedi o'qituvchi. Shuhrat Shoymardonovning aytishicha, u 2 yil burun tumanning avvalgi hokimi tavsiyasi bilan xotinining nomiga 38 gektar yer olib, Abbos Shuhratovich nomli fermer xo'jaligi tashkil qilgan edi. 2015-yil 9-iyunda hokimni qarori bilan yer olganman. 38 gektar yer bor. O'shundan 5 gektarga yaqin sho'rli joy. Juda rasvoyizda uni o'tkazib, muxtor aka nimasiman tavsiyasiman oldi hokimning. O'tgan yili 96% bo'ldim paxtadan, to'liq paxta edi-da. Mana bu yilgi yilga mana bu issiqda boshqa bo'ldi, yerning holati og'ir, oxirgi liniyada 55% bo'lib qoldim. Shu bitta sizda bo'lmadimi yoki atrofdagilarda ham, ko'pchilikdan? Atrofdagilarda hammasi ham shunday. Yarimta poliyada ham zangiz chiqqani yo'q. Hozirdan umuman bir yaxshiga chiqmay, faqat so'kish. Nimadan so'kadi? So'kinish qanday masalan? Onadan so'kadi, nimadan so'kadi? Ko'taningni sug'urib olaman, ko'tingni yirtaman. Yinangdiki chiqdingmi? Va hakaza gurunglar, u ko'p u. Men qanday ishlayman bunga? Sadirma aka, bunga ishlab bo'lmaydi bu turishga, bu sistemaga. Bir yilda odamni shunday tepkilayversa, uraversa, bizni nafsaniyatimiz, shaxsiyatimizga tegaversa, bundan ish qilib bo'ladi. Dedi fermer. Shuhrat Shoymardonovning kaltaklanishiga guvoh bo'lgan, ozodlikka mikrofonsiz gapirgan boshqa bir fermer, rejani bajarolmayotgan aksar fermerlar hokim Asror Jo'rayevdan muntazam kaltak yeyotganini aytdi. Hokimning og'zi juda ham yomon, sassiq. Topgan gapi ko'taningni chiqaraman, ketingni yirtaman dedi. Shuhrat domlani hammaning oldida kaltaklab sharmanda qilgani yomon bo'ldi. Endi bu gap tarqab ketdi. Domla o'quvchilar oldida mulzam bo'ladigan bo'ldi. O'tgan chorshanba kuni yig'ilishda esa hokim 10 ortiq fermerni urgan, ketiga tepgan edi. Jumladan men ham kaltak yeganman. Dedi fermer. Uning aytishicha hokimning bezorligi haqida hech kimga arz qilib bo'lmaydi. Xalqimizda onangni qozi ursa, dardingni kimga aytasan degan maqol bor. Hokim bizni urganda militsiya boshlig'i ham, prokuror ham birga bo'ladi, tomosha qilib o'tiradi. Yana kimga shikoyat qilish mumkin? Bosh vazirning virtual qabulxonasiga bo'layotgan ishlarni yozib yubordik. Yagona umidimiz shundan, dedi fermer. Ozodlik bu voqealarga munosabat olish uchun Nishon tumani hokimi Asror Jo'rayev bilan bog'landi. Hokim fermerlarning shikoyatlari haqidagi savolimizni obdon eshitgach, bir og'iz ham javob bermay aloqani uzdi. Asror Jo'rayev bilan qayta bog'lanishning imkoni bo'lmadi. Nishon tumanining hokimi Asror Jo'rayev joriy yilning 17-iyulida ham tuman faollari bilan o'tkazgan yig'ini paytida 53 yashar Muzaffar Chorshanbiyevni singlingni deb haqorat qilgan va haqoratlangan kichik rahbar ayni kuni kasalxonaga tushib, yurak xurujidan jon taslim qilgan edi. Asror Jo'rayev Qashqadaryo viloyatining Yakkabog' tumani hokimi bo'lib ishlagan paytda ham mushtumzo'rligi va so'qong'ichligi bilan nom chiqargan edi. Jumladan Yakkabog' tumani hokimi bo'lib ishlagan Asror Jo'rayev 2014-yilning 18-19 oktyabr kunlari kechasi o'tkazilgan yig'ilishlarda oz paxta topshirgan fermer va terimga kam o'qituvchi chiqargan bir necha maktab direktorini kaltaklagani haqida Ozodlik xabar bergan edi.